har birimiz sarimsoqni tatib ko'rganmiz va uning xususiyatlariga befarq emasmiz. Albatta, barchamiz foydali ekanligini bilamiz, ammo qay darajada ekanligini bilmaymiz. Bugungi havolamizda sarimsoqni har kuni iste'mol qilish nimalarga sabab bo'lishi mumkinligi haqida gaplashamiz. Agar siz kanalimizga ilk bor tashrif buyurgan bo'lsangiz, ajoyib roliklardan bexabar qolmaslik uchun albatta obuna bo'lishni unutmang. Immunitet. Sarimsoq tarkibidagi yuqori miqdordagi antioksidantlar organizmni yemirilishiga sabab bo'ladigan turli kasalliklarni chaqiruvchi erkin radikal va toksinlarni bartaraf etishga yordam beradi. Tajriba ishtirokchilarining 60%dagi shamollash belgilari sarimsoq iste'mol qilishlari natijasida 1,5 kundan so'ng butunlay yo'qolgan. Antimikrob xususiyati. Sarimsoq asrlar davomida infeksiya kasalliklariga qarshi kurashish vositasi sifatida qo'llanib kelingan. Sarimsoq tarkibidagi alitsin moddasi organizmda mikroblarning ko'payishi va rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Go'sht tarkibidagi ishak tayoqchasi bakteriyasidan xalos bo'lishning ajoyib usuli. Go'shtni sarimsoq bilan yaxshilab ishlab, bir qancha muddatga qoldirishdir. Og'iz bo'shlig'i mikroflorasi. Sarimsoq og'iz bo'shlig'idagi bakteriyalarga ham qarshi kurashadi. Tajribalarda aniqlanishicha, sarimsoq ko'plab oddiy bakteriyalarga qarshi samarali foyda berar ekan. Shuning uchun undan tish eliksiri sifatida foydalanish mumkin. Og'iz bo'shlig'i profilaktikasi uchun kuniga bitta sarimsoq donasini chaynash tavsiya etiladi. Jismoniy quvvat. Ma'lumotlarga ko'ra, qadimgi yunonlar va olimpiya ishtirokchilari musobaqadan avval bir necha qoshiq maydalangan sarimsoq bo'laklarini iste'mol qilish orqali o'z quvvatlarini ortirgan ekanlar. O'rta asrlarda esa odamlar charchoqni oldini olish uchun sarimsoq iste'mol qilishgan. Chunki sarimsoq yurak urishini sekinlashtirish xususiyatiga ega. Bu esa mushaklarning qon bilan yaxshi ta'minlanishiga yordam beradi. Zararsizlantirish. Sarimsoqning o'tkir hidiga ega bo'lishiga oltin gugurt sabab. Oltin gugurtli birikmalar esa rak hujayralarini yo'q qilishi barchaga yaxshi ma'lum. Ularning ayrimlari esa organizmdagi og'ir metallarni chiqarishga yordam beradi. Xolesterinni kamaytirish. Sarimsoq va sarimsoqli preparatlar qon plazmasidagi yog' va ayniqsa xolesterin miqdorini kamaytirishi tadqiqotlarda ko'p bora isbotlangan. Yurak-qon tomir kasalliklarining ijobiy o'zgarishlari ham kuniga 1 gram sarimsoq natijasida yuz berishi aniqlangan. Sarimsoq terapiya asosida qon tomirlardagi tiqilmalar, o'smalar va boshqa hujayraviy o'zgarishlarning kamayishi kuzatilgan. O'smalarga qarshi xususiyat. Ko'p marotaba o'tkazilgan tajribalarga ko'ra, kuniga 5 gramdan sarimsoq iste'mol qilish turli xavfli o'smalarning yuzaga kelishiga to'sqinlik qilar ekan. Biroq shuni ham unutmaslik lozimki, sarimsoqni haddan ortiq iste'mol qilish gastrit va boshqa kasalliklarga ham sabab bo'lishi mumkin. Barcha narsaning o'z me'yori bo'lgani yaxshi. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoga like bosishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.